Gano Excel tarixi bilan qiziqqanimda 1980-yillarda o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, 95-yilga kelib Gano Excel o'zini ilk mahsulotlarini ishlab chiqargan, lekin mana shu 13 yil davomida 52 avlodda Ganoderma ekstraktini seleksiya usulida yetishtirib, ya'ni har bir avlod 3 oyda yetishadigan bo'lsa, 13 yil davomida 52 avlodda seleksiyalash orqali tabiatdagi eng kuchli 6 ta turni yagona turga jamlashtirib, ya'ni bu sal mubolag'a sifatida ham aytishim mumkin, asrning yangi Ganodermasi deb ham atashimiz mumkin. Xuddi mana shunaqa holatda yo'qolib ketgan 6 ta turni ham, hozirda mavjud bo'lmagan turni ham o'sha vaqtda mavjudligi sababli seleksiyalash orqali yagona turga mujassamlashtirgan. Ya'ni mana shu Gano Excel Ganodermasi tarkibida inson tanasi uchun eng foydali bo'lgan 6 ta a'zosiga foyda beradigan turi quvvati mujassam hisoblanadi. Va bu Gano Excel Ganodermasini oddiy tabiatda uchraydigan Ganodermadan nafaqat 6 ta turni bitta ekanligi, undan tashqari buni juda ham bir qalin sporasi, ya'ni to'yinganlik darajasi, suvda eruvchanlik xususiyati, bu albatta korporatsiyaning o'zining noyob texnologiyasi orqali ishlab chiqarilayotganligi tahsinga sazovor hisoblanadi.